Долларовый millionerlar bilan gaplashib, ularning tarjimalarida ishtirok etib yoki ular bilan ishlaganimdan olgan tajribam shu. Bitta voqeani aytib beraman. O'zbekistonni boshqa shahrida bitta loyiha oldik va u yerga bitta ishbilarmon bilan borishimizga to'g'ri keldi. Va shunaqa bo'lib qoldiki, u yerdan qaytish uchun samolyot yo'q edi. Ya'ni o'sha kunni o'zida samolyot yo'q edi va ular vaqt yo'qotmaslik uchun, kutmaslik uchun mashinaga minib, o'sha payt заказ qilgan mashinamiz ham oddiy mashina emas edi. Eng брендовый, eng люксовый, самый комфортный mashina edi. Mindilar, qaytib kelyapmiz. Yo'limiz samolyotda boradigan bo'lsak, misol 50 daqiqa bo'ladigan bo'lsa, mashina bilan где-то 4-5 soat vaqt oladi. Ular aytdilarki, Toshkentga kelib bo'lgandan keyin, "Husayn, mani bu dunyoda e'tibor beradigan bitta narsam bor. Keyingi safar sandan iltimos, man bir joyga boradigan bo'lsam, qaytib kelishimni ham shunga qarab to'g'rila. Man doim tejaydigan narsam, эконом qiladigan narsam bu vaqt." Ular bilan gaplashib, ular bilan ishlab, hozirgacha ishlab kelishimni asosiy sababi, man ular bilan ishlayotgan paytim ularni vaqtini tejashga harakat qilaman. Ustoz sifatida o'quvchilarimni, tarjimon sifatida ish beruvchilarimni vaqtini tejashga harakat qilaman.